Hech sizni qabulingizga bir jinslilikni xohlaydigan mijoz ham kelganmi va agar kelgan bo'lsa, qanday davolagansiz? Bor, juda ko'p keladi. Xudodan qo'rqqani uchun keladiganlar. Ayolmi, erkakmi ularni ko'proq? Erkaklar ko'proq. Ya'ni u o'sha erkak erkak bilan yashab qo'ygan holatdan keyin kelganlari ko'p. Endi oila qurishim kerak, bola chaqa qilishim kerak deb kelganlar. Lekin yashab qo'ygan. Ha, bu og'ir mavzu. Ba'zan boshida bir, unda hali yoshroq edim, taxminan o'sha bir 37, 36, 37 yoshlarimda agar shu qabul boshlangan bo'lsa, shunaqa yomon ko'rganmanda qabul qilganimdan keyin. Keyin aytganmanki: "Shoira, to'xta, sani bir mutaxassis sifatida kelishdi sani oldingga. Bularni yomon ko'rma, bularni yo'lga sol, bularni hayotga qaytar." Ishonasiz, natijasini aytaman. Bu jarayonda bitta psixolog ishlamaydi, bu yerda endokrinolog Bu ishlaydi. kattaroq jarayon shekilli. Bunda endokrinolog ishlaydi, bitta jinsiy orientatsiyasi buzilishi bo'yicha psixoterapevt, psixiatr ishlaydi. Ular davolaydi. Davolagandan keyin shaxs korreksiyasi bor, uni korreksiyasini psixolog qiladi. Va bemalol ayta olishim mumkin, shunaqangi erkaklar toifasidan bir yettita, sakkiztasi hozir uylanib, farzandli bo'lib, bola chaqali bo'lib ketishdi. "Eng katta yutug'ingiz, bilasizmi, Shoir opa, nimada?" deydi. "Bizni Ollohni tanishga va besh mahal toat ibodatga o'tkazdingiz", dedi. "Bu juda katta yordam berdi. Ollohdan qo'rq, hayo qil", deganman. Itoat ibodat, o'sha taqvoda adil ketishdi shular. Yana Lekin qaytib qolgan orqaga holat? Yo'q, bo'lmadi. Iymoni paydo bo'ldi, iymonni mustahkam qildi, irodasini kuchli qildi. Chiqarib olgunimizgacha kamida bir yil ham vaqtimiz ketgan juda, chunki xumor ishlaydi ularda, xumor qiladi. Ha, ularni ham o'zini ломка si borda, to'g'rimi? Ha, o'sha ломка sidan chiqarib olgunimizcha 6 oy, 8 oy vaqtimiz ketgan. Korreksiyasi bilan shu bir yilgacha ishlaganlarimiz bor.